Har bir inson orzu qiladi. Yaxshi niyatda sifatli va chiroyli bo'ladigan qo'ylardan bo'lsa olib boqardim degan kuygalarimizga mana shu videoda yuborib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek Uskanal Ashaddi obunachilari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devutekisli oldan ko'pchilikni talablarga binoan kichkina cho'ponlarda xonadoniga yetib keldik azizlar. Bugungi video roligimizda Xudo xolasa chiroyli narxlardagi, arzon narxlardagi qo'zi-qo'chqonlar va savollarimizni barcha-barchasini sizlarga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman azizlar. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'ling va biz kiritib borayotgan mana shunday chiroyli-chiroyli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni boshladik. 2024-yilda eng oldi birinchi partiyadagi ertak qo'zi-qo'chqonlarimizdan video syomkamizni boshladik. Hurmatli obunachilar, hozir bu yerda ko'rib turganlaringizdek 7 dona qo'chqor sog'liq aralash shekli. Yo'q, Aslbek, bilmadi. 7 oyam qo'chqor. Sog'lig'i yo'q. 7 oyam qo'chqor. Abdumtal akamizdan birgalikda videoni boshlaymiz aka. Assalomu alaykum. Rahmat tinchmisiz aka? Rahmat do'stlar. Charchamasdan. Bu safar aka qo'chqor bo'lsin deb sizlar hammasi aka. Hammasi qo'chqor bo'lsin deb 7 dona bahovdan. Gap yo'q, alaykum aka. Bular hozir necha oylik hozir Abdumtal aka? Bular 3 oydan o'tgan Aslbek. 3 oylikdan o'tgan. Ha, yem bir donasi 3 oyligisi bor ana. Bir donasi 3 oyligisi bor. Qolgani 3 oydan o'tgan. Gap yo'q. Bular uje berganingiz yo'radi, ha? Bemalol yem, hashay, somon ter, hamma yo'q deydi. O'rgangan, xudo xolasa qo'ylar. Qo'zini qaranglar, hurmatli obunachilar. Havas qilganlar bitta like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa sizning ham xonadoningizda mana shunday qo'zlardan eng kamida 200-300 tadan boqishni nasib qilsin. Abdumtal aka, bularni yeb ichishlarini sinadingizmi? Yeb ichishlari sinaldi. Yana bir hafta sinovi bor. Yemasa, ichmasa, yo'talib chuchkursa bizniki. Aha. Xudo xolasa tanjoni sog'. Bo'kitib cho'loq qilib qo'ysa o'zlariniki. Bo'ylari ham 70 plus ha? Ha, bo'ylari 70 plus. Bitta 70 dan sal kichikrog'i bor, qolgani 70 plus. Gap yo'q, alaykum. Abdumtal aka, bularni endi hali aytadi-yu, tirsillatadigan joyi ham, qarsillatadigani ham narxida deb. Ha, xudo xolasa buni narxini ham yo'lida qilib beramiz. Buni hali oldingi partiyalarda 2,5-26 qo'ydi Aslbek. Aha. Buni 7 10 bir joyga yollasa 24 dan qilib bersak bo'laveradimi? 2024 dan aka, sal balat aytib o'ryapsiz-da aka, kelishtiring aka. Yo'q, endi bular ko'chat, Aslbek. Buni tushungan odam oladi. Buni hali o'tgan yilgi to'g'lini olib 5-6 oy boqib puliga sotmaydi-yu, buni 5-6 oy boqsa 3,5 million, 4 million yaxshi daromad qiladi. Yaxshi daromad qilsa bo'ladi. Buni nimayaki bu ertak qo'zi sutga to'ygan. Yevishlari ham zo'r. To'g'risi, hurmatli obunachilar, hozirgi paytda bunday hisoblaydigan bo'lsa, bozorda ham misol arzonga qo'y yo'q, 2 millionga raqamlar yo'q-da. Ha, 2 millionga raqam yo'q hozir aslida. Bozorda. Ya'ni kimdir nimadir deb yozib tashlaveradi, lekin o'ziga aytadigan bo'lsa, o'zi o'ylamaydi bu narsani. Ha, to'ppa to'g'ri. Biz negativlarga quloq solmaymiz Aslbek. Buni tushungan odam qadriga yetgan odam olaveradi. Gap yo'q. Aka, bitta gapini kelishtirib, boshqa gapiring aka. Xo'p, Aslbek, siz obunachilaringiz 2 million 300 ming sindan bir joyga 7 tonna. Aka, shuni yuzini ham olib tashlab qo'yib yuboraversak nima deysiz? 2 million 200 dan desam. Bir joyda. Bo'ldi. Siz obunachilaringizga dastlabkasini qilib beramiz. Balagasini bersin. Hurmatli obunachilar, 2 million 200 ming so'mdan butun O'zbekiston bo'yicha dastlabkalar bor. 7 dona qo'zi boqaman, ko'chatidan boqaman degan akalarimizga videoni yuborib qo'yinglar va albatta qiziqqanlar pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol bog'lanib, mana shu qo'ylarimizni o'z egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Janovar mo'g'alasiz. Xudo xolasa qo'ylar haqiqatdan udar, go'zal. Qo'yin bormi desa, bor deydigan variantdagi qo'ylarimiz xudo xolasa mana. Janovarlar. Janovarlarni qulog'i ham butun temir. Hammasini qulog'i butun, eng solinmagan. Bular qat qo'ylari? Bular enalari tojidiki. Tug'ilishi mana shu vodiyda tug'ilgan. O'zimizda? O'zimizda tug'ilgan. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz sizlarga keyingi navbatdagi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Like'ni bosib turishni unutmanglar azizlar. Hurmatli obunachilar, lobarlaridan mana. Hurmatli obunachilar, go'zal go'zallar, velegan variantlaridan. Qo'zilarni udari, ya'ni chibuzmagan variantidan zo'ridan boqaman, yemlayman deganlarga mana Edilbay va Arashan qo'zi qo'chqonlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Keyingi navbatdagi qo'ylarimiz. Bular nechta soni aka? Buni soni 6 ta. 6 dona. Ha, 6 oy ham qo'chqor. Qo'chqor. Necha oylik qo'chqonlar aka bular? 9 oy 10 oyga borib bormagan janavorlar. 9 oy. Qo'zi hali janavorlar. Bo'ylari 80 plus. Aslbek. Assalomu alaykum. Ona janovlar. Ular holatini qaranglar. Hurmatli obunachilar, uzunligini. Buni xohlasa urg'ib olib qo'ylar. Gazni qaranglar, gazni. Mana janovlar chiqdi. Ular uzunligini janovlar chiqdi. Qo'zi chaqqan. Mana janovlar. Qo'l.
Hurmatli obunachilar, qo'zi hali 2 yashar qo'chqor deb o'ylamanglar. Va xolasa qo'ylar ideal darajada qo'zlar ekan. Ularda aka yevichlar sinalgan. Ha, yevichlar sinovdan o'tgan. Bo'ylari necha hozir ularda aka? Bo'ylari 80 plus. Bitta 80 dan sal pastroqu, qolgani 80 plus. Gap yo'q aka. Endi aka bularda ham yevichlari garantiya bor. Bor, bor, bilhatta sinovlari bor, yevichlari. Bemalol sinab ko'rishlaring mumkin. Qo'ylar haqiqatan nasl bo'lib qo'ylar. Qiziqqanlar pastda nomer qoldiramiz. Endi aka bitta salomat deb beraylik. Endi narxini aytasiz endi aka. Ha, bo'ldi, narxini yo'lida qilib beramiz buni. Aslida o'zi bu qo'ylar dollarga kelgan qo'ylar. Biz so'mga aytamiz, obunachilarga yengilroq bo'lsin deb. 3 million 700 mingdan. Yangindagi shapaloq urib yuboradigan naq qo'y yubordingizdagi. Ya xudo xolasa bu qo'ylar 4 million tepasida qo'ylar ham bor, aslida. Shunda menda aka qo'yiq suyuq deganda bitta joyda tushuniladi-da aka. Yo, bo'ldi gap. Oltalasini bitta dastavkasi ichida bitta gapiring aka, boshqa. Xo'p, 36 dan qilib bersak bo'laveradimi? 36 dan? Endi to'xtab turing endi, vaki. Sen ana kichkina cho'pon shetda. Nech puldan qilib berasan endi? Bitta gapirsan ham, dangal gap. Obunachilarga 3.5 dan beraman. 3.5 dan? Ozmoz o'tmaysanmi? Telefon qilsa nobud qaytarilmaydi. Qaytarilmaydi? Beramiz, yilda qilib. Bo'l, o'ta berasan-a? O'ta beraman. Bo'ldi, gap yo'q, bormaraman. Hurmatli obunachilar, 3 million 500 ming so'mdan yana kelishadigan joyi bor. Kichkina cho'pon lakda ham sizlar mana shu bola uchun bitta tirsillatib yuborasizlar. Xudo xolasa qo'ylar behijolat, xudo xolasa emlashlarini ham Abdulla aka bitta narsa qilinglar, emlashlarini ham qildirib bering obunachilaringiz, qiynalib. Bo'ldi, obunachilarga bonus tarzida emlashlarini kakvarojni qilib jo'natib berasiz. Jo'natib beraveraman. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 3 million 500 ming so'mdan lakni bosamiz. Qiziqqanlar 91 lik kodi bilan 117 98 98 raqamiga bog'lanib, butun O'zbekiston bo'yicha dastavkalarda amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Va bundan tashqari keyingi navbatdagi qo'ylarimizni sizlarning e'tiborlariga havola etamiz. Lakni bosib turasizlar. Hurmatli obunachilar, qo'rami qo'yga to'ldiraman degan variantlari mana sog'liqlarning go'zallaridan. 2 dona sarig'idan 2 dona kashtanidan mana qo'zi sog'liqmi Abdultalaga? Qo'zicha hali aslida bular ham qo'zi. Chizmagan ha bular? Chizmagan hali. Ikkitasi Arashan. Aha. Ikkitasi hisorlardan. Tojikiston hisorlaridan. Tojikiston hisorlaridan. Kashtan variantlaridan. Ishikov Arashan. Janavarlar. Mana Arashan parovda boqaman deganlarga mana Arashan variantlari. Mana chishlari. Aslida qo'zicha hali janavar. Gap yo'q. Aka bularni narxini qanaqa qilib beramiz xudo xolasa aka? Narxini yo'lida qilib beramiz Asilbek. Mana tishlari janobi. Bular bunda ko'rgan odam buni 2 yashar, 4 yashar yo 6 yashar deb o'ylaydi. Qo'zicha hali. Gap yo'q mana. Hurmatli obunachilar, mana yoqqan bo'lsa mana bosaverasizlar xudo xolasa. Ularning narxi qancha endi Abdumtalaga? Asilbek buni to'lovini olishsa 11 millionga bersam bo'laveradimi? 11 million. Ha, bir joyga. Hozir bitta narsasi qolmadi-da aka, bilmaylik. Million million bo'lib ketsa bo'lmaydi-da aka. Bitta joyda 10 million so'mga nima deysiz? Bitta so'radim aka, dangal. Yo, 10 millionga jicha ozayib ketib qoladi aslida. Aka, men ham to'g'risi siz tomon emasmi? Obunachilarning tomon bo'laman baribir aka. Ha, iloyi, mayli. 10 million so'mga aka, ham tovon kuymasin. Buni olgan odam olib borib, boqib baraka topsin. Men olib boqib baraka topsa, rahmat aytsa, shunga xursandman. Faqat 10 millionga jicha oz. Mayli, telefon qilsa 10 millionga qo'shishadi, mayli kelishamiz, beraman. 10 millionga ozmoz qo'shsa beriladi. Beraman. Gapi. Nomut qilmayman aslida. Hurmatli obunachilar, 10 million so'mga ozgina qo'shsalaring mana ish yuradi deyaptilar. Dastavkasi ichida mutlaqo bepul. Agarda pervalni ag'idan o'tadigan bo'lsa, ha, adamgi. 4ta patar yarim kilo quruti bonus. Bonus ha, gapi yo'q. Hurmatli obunachilar, mana 10 million so'mga qo'shinglar, mana baraka topasizlar. Qo'ylar haqiqatan go'zal. Bular qochgan qochmaganligi qanaqa? Yo'q, qochmagan aslida. Ammo bonus ha, mana bitta manunisi 50-50 qochgan bo'lsa baxt. Qochib qo'yganmi? Nimaki bu qo'y qo'chqorning ichida yurganda, hozircha bezi ham bor. Buni qochib qo'ygan bo'lsa baxtlari, ay qochmagan bo'lsa qo'chqor qo'yib qochirib olishaveradi. Ammo garantiya bermayman bo'g'oz qisilligiga. Mana uchovi qisilaman. Lekin qo'ylar o'zi qochmagan bo'lsa yana yaxshi. Sababi yana ham o'sib oladi qo'ylar. Yana o'sib cho'zilib oladi. To'xli qo'ylarda endi. Do'stlar, shoshilamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexlar oldida sog'liqlarda mana velikan variantlari va bundan tashqari keyingi navbatdagi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bizdan uzoqlashmay turasizlar. Hurmatli obunachilar, mana Edilbay Arashan ishqibozlariga mana bolali variantlaridan. Abdumtalaga bular bolasi qo'chqormi? Buni bolalari bittasiniki qo'chqor. Mana mashinaniki qo'chqor. Bunikiniki sog'liq. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq ha varianti. Tishlari qanaqa bularda aka? Tishlari ish qo'chqor bolali 3-bolasi. Aha. Bu sog'liq bolali 2-bolasi.
Gap yo'q, uni bolalarni ham berib qo'yibdi, ha? Bolalarni ham tikib baraka aytadimmi? Shu ikkovniki, ularni holatdagi qo'ylar ekan, hurmatli obunachilar. Bularda aka nimasi qanaqa endi hali? Shaybasi deydi. Aqchasi deydi. Qo'lga tegdi yo'g'ilib aka. Aqchasi yo'q edi. Mana tishlarini to'ka ko'rsatdi deydi. Bir mana tishini ham ko'rsatib boramiz ana. Mana tishlarimiz. Mana shu 3-chi bolasida. Mana janob. Gap yo'q ekan. 6 tish. Bunisi mana. Mən əzəl beç. Oh, canavar, 2 dişdə yəndi 4 dişi götəyək ikən canavar. Oh, qozu da, qarayla. Əsən 2 sal, 12 qoç qar. Köpəsən əgən, nə ola xoğlasa? Köpəsən, nə ola xoğlasa? Ən bir tə nərxana ətin çəyət, ümtələ gəb. Bunə nərxana, bəqərə, həmi 11-11 öp getdi, vəli 11 bəs şüb yələ, mən əzəl bəb ilə yəm. Ətin əgəb, olu, yapışdır. 10 milyon 500 gəb yələ. Əsəl bəyə. Gələsən, hə? Hə, əli 11 milyon qırayət qılıb, əli, Osmanlı nəxbəs. 10 milyon 500 min. 10 milyon 500 min. Azmaz kəlişəmiz mən ki, abunəçiləmsiniz? Hə, kəlişəmiz. Bu, məqəzim bəs. Bu, online tərzdə, soğudu. Telefon qılışı. Səhəm qılışı oraz, və kəlişə oraz. Səhəm qılışı oraz, kəlişə oraz. Hüda qalası. Namut qılınməydi, abunəçilər Hürmətli abunəçilər, 10 milyon 500 misin baxa qoydular, yəni kəlişə edən cəyi var, telefon qılıylar. Əsıl bəqi uz kanaldan görüb qılıyəb mən zələyin, sizlər geç rəli nəhlərdə, optim nəhlərdə, dəstəfkələrdə əməl qaşır verilər. Dostlar, qızıqqanlar 91-lik, 117-98-98 rəqəmi daim alaqada. Əgər də siz bizim müsafirdən güzələt bürgən bulsanız, Telegram, WhatsApp, İmo İctimai Tarmaqlar arqalı xəm bağlanıb, mənə şə qoylarımızı alış imkaniyyəti Hürmətli abunəçilər, mənə hazır ki, körsət bu etkən qozu qoçqarlarımız gəni nisbətən səl kiçirə variantəgiləri, yəni Tacikistan xüsarı qoylarıdan, göç yönəlişdə baxsız bolədikən xalətdəki qozu qoçqarlarımız əgən, canavarlar xaləti həqiqətdən ideal nə dərəcədəki qozlarımız əgən, tik dümbə, qoyun barmıdsə, bar dedikən variantlərdən əgən. Bülərdə ama cüdə şox əgən, hə? Cüdə şox, canavarlarını qarilə, irkin qatda bu gən qoylar əgən, bülər neçə ali hazır? Bülər 8-9 aylı. 8-9 aylı, hə bülərə? 8-9 aylı. Eti başlarım, həmə o cəyədə o dağılası. Üçün son məqəl. Qoşuna gidiyə yoxdur. Mənə mənə adam kirli yaptım o qarələ. Çünki yürüşünü qarələ. Bir də layk bası qoyuləm, aşk qozunu yürüşü ki. Canavı var. Abdümtələ gə, bülərdə neç bilən qı verəmiz əkə? Əsəl bəy, bunu 3-10-u bir cəyə gələsi 3 milyondan qı verəmə. 3 milyondan? Hə, 9 milyon gə 3-10-u bir cəyə verəmə. Amma göç yağı gəyəm qoplu oradı əsəl bəy. Göç yağı gəyəm 30 kilo tepəsidir. Hazır ki halətdə? Hə, hazır ki halətdir. Göç yağı gəyəm 30 kilo tepəsidir. Gəp yox, aman əkə. Hürmətli abunəçilər, qızıqqanlar xudan xaləsə 3 milyon sümdən qı verəmən deyəbdilər. Yəni, kəlişə edən cəyə var mı? Hə, kəlişə edən cəyə var, otu verəmən. Mənə etkənim bu mıydı? Hə, doğru. Telefon qılırsan, xudan xaləsər. Telefon qılırsızlar, yaxdan olsa, like basıb. Bizini qollaq qovatlayırlar. Xudan xaləsə, biz sizlərə ən sıralı və ən sifatlı qoylar çıxarışdan əslə toxtamayımız. Sizlər bilən, hər daim gedək, Əsıl bəy Qız kanalı admin Əsıl bəy oldum. Keyin videolarda görüşkünçə, aman bolinib qalamız. Əsasən, siz özünüzdən ehtiyat qılın. Çarvadarlar çarvasına daima bərəkət diləyimiz. Aman bolinib qalamız.